U mani sevadi, man uni sevaman. Xotini o'lib ketmaydimi, u baribir mani deydi, ko'ngli yo'q xotinida. Yoshligimizda qo'shnimiz er xotin juda ko'p janjal qilardi. Farzandlari biznikiga kirib, qulog'ini mahkam bekitib o'tirishardi. Ota onasi bir birini haqorat qilayotganini eshitmaydi. Vaqtlar o'tdi, ota ketdi. Oyda yilda bir kelganida bolalari o'ynab kulardi otasi bilan, ketganida ichikib, uchalasi tapillab kasal bo'lib qolardi. Onasi oyimga ukol qilishga olib chiqardi, foydasi yo'q, bolalar shamollamagan, kasal bo'lmagan, otaga ichikib kasal bo'lib qolgan. Bir qancha vaqt o'tgandan keyin ikkita kattasi kattaroq bo'ldi, kichkinasi haliyam kichkina edi. Har doim ota kelganda kichkinasini issig'i chiqib qolaverardi ketgan paytda otani sog'inchidan. O'shaning uchun, hurmatli er xotinlar, birovi sevasizlarmi, kelishmayapsizlarmi, ajralasizlarmi, farzandlarni ozgina katta bo'lishini kutinglar. Ularga judayam og'ir keladi, ayniqsa kichkinalarga. Ichikish nimaligini bilmaysizlar, yosh bola yomon ichikadi, kasal bo'ladi, o'zini o'nglolmaydi. Bir biringlarga sevgilarni tushunmanglar, o'rtadagi farzandni tushuninglar, bo'ldi.